Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Mana Samarqand shahar, Samarqand Selskida metall unaqani metall bozorida to'g'risida mana bunaqa balyastima, unaqalardan balyastimalar, mana bunaqa karavotlar bor, mana нержавечный, нержавейка lardan mana bunaqa dam oladigan качеля chalar bor ekan. Mana maxsus judayam ko'p assortimentlar, dahshat assortimentlar bor ekan, assortimentlar judayam ko'p. Hozir ichkarisiga kirib ko'rsataman. Har xil нержавечный unaqalarda har xil, mana narxlari ham. Bu narxlar har zamonda o'zgarib turadi hozirgi vaziyat jarayonida. Mana bunaqa chiroyli vaziyatlar bor ekan. Mana oshxonalarga, restoranlarga, uylarga dahshat dahshat mana skameykalar, stol, stullar, hamma narsa bor ekan. Ko'rib ko'zingiz quvnaydi bunaqa chiroyli vaziyatni ko'rib. Mana bu золотистый lar ham bor ekan. Mana stolchalar qilib, mana ofislarga chiroyli qilib qilish mumkin. Mana bunaqa нержавечный. Fasoniga qarang, вообще dahshat ekan. Yangi fasondan dahshat. Uyni ichiga qo'yilayotgan bular. Uyni ichiga ikkinchi etaj, birinchi etajda лестница qilib, chiroyli qilib qo'yiladigan mana bunaqa reshyotkalarga dahshatlari bor ekan. Mana balkonchalarga mana shunaqa fasonlari bor ekan. Mana bu yerda metri bor. Narxlari endi dollarga qarab o'zgarib tursa kerak. Bu hozirgi video qo'ygan jarayondan keyin yana ko'rasizlarda, narxi yana o'zgaradi kelib. Mana bunaqa chiroyli unaqalari bor ekan, bunaqa o'tiradigan joylar. Mana bunaqa необычный stollar bor ekan, mana qaranglar. Ofisga dahshat. Mana bular ham полный нержавейка ekan. Mana bunaqa fasondan, har xil fasondan bor ekan stollar. Mana balyastima deydimi? Mana shu balyastimalari bor ekan. Mana bunaqa fasondan bor. Narxlarini ko'rishingiz mumkin. Oho, mana bu dahshat qilinibdi lekin. Oynasini kattaroq qo'ysa, mana shu dahshat chiqadi. Qo'yilmagan. Mana bunaqa fasonlari bor, jigarlar. Bizni manzil, mana shu yerdagi manzil Selskiy metall bozorida to'g'risida. U bunaqa assortiment, по-моему, juda ham kamdan kam joylarda bo'ladi. Oho. Mana bu yerda har xil запчасть lar bor, kelib olib ketasiz, esicha оптом narxlarda чётко qilib beradilar. Aka, mana bular вообще dahshat ekan, mana bu kiyim bilan qiladiganlar. Mana shu. Mana bular nechi pulda masalan? 135 dollardan boshlanadi aka. Fasonga qarab. Qanday u metrimi, u qanday bu? O'zimi? Donasi, ha? Ha, kichkinasi, kattasi. Xitoydan kelgan. Zo'r, zo'r, dahshat. Mana bu skameykalarimiz nechi puldan aka? Mana bu. Bular aka 65 dollardan, bu ham fasonga qarab o'zgaradi. Do'xona. Ha, mana bu ustida. Ha. Keyin aka, ana bu yerdagi unaqalar ham чётко ekanda, stollar. Ha, mana bular. Komplekti nechi pulda mana bular? Komplekt bilan bittalik ham bular. Ha. Mana bu restoran, ofislarga qo'yadiganlar nechi pulda tushadi masalan? Ha, ana u tomon круглый lar. U общий Общий kelganda o'zi tanlab oladi. Ha, tanlab keyin заказ ga kelinadi, ha? Zo'r, zo'r aka. Man adreschalarni qildim, kanalga qo'yib yuboraman aka. Gap yo'q, maza.